Oshga solinar ekan. Stolda turganda hidi dimog'ingizga xush yoqadigan meva qaysi? Albatta behi. Bugun ana shu meva haqida gaplashamiz. Qadim zamonlarda behidan sevgi izhor qilish uchun foydalanishgan. Bir-birlariga mevani tuhfa qilishgan. Ba'zi mamlakatlarda pishgan behini yoqimli hid beruvchi vosita sifatida ishlatishadi. Javonlarga kiyimlar orasiga qo'yishadi. Behi yetishtira boshlanganiga 4000 yildan oshdi. Yovvoyi holda behi ko'p joyda o'smaydi, ko'proq sharqda uchraydi. Uni Kavkaz, Qrim, Moldaviya, O'rta Osiyoda ko'p o'stirishadi. Qaynatganda behida ko'p pektin, quyuq holga keltiruvchi jelesimon aralashma ajraladi. Shu xususiyati tufayli portugallar behini marmelo deb atashgan. Marmelad so'zi ana shunday kelib chiqqan. Behi mevalarida unga o'ziga xos ta'm beruvchi pektinli birikmalar va oshlovchi moddalar ko'p. Shuningdek, etida qandlar, fruktoza, glyukoza, kaliy, temir, kalsiy, fosfor va mis konsentratsiyasi yuqori. Qadimda behini o'ziga xos shifobaxsh o'simlik deb hisoblashgan va mevalari qaynatmasidan oshqozon hamda ichak kasalliklarini davolashda foydalanishgan. Behi tarkibidagi qamashtiruvchi moddalar ich ketganda va qayt qilganda yordam beradi. Oshqozon ichak trakti shilliq qavati yallig'langanda pektin to'qimalarni o'rab olib, ularning bitishini tezlashtiradi. Behi urug'idan tayyorlangan shilimshiq qaynatma qon to'xtatish xususiyatiga ega. Shuning uchun uni bachadondan qon ketganda va qon tuflashda ilgari qo'llashgan. Behining antiseptik xususiyatlari yoriqlar, tomoq va teri yallig'lanish kasalliklarini davolashda yordam beradi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, behida vitaminlar va makroelementlar ko'p. Shuning uchun uning taomnomada bo'lishi odam salomatligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ammo shuni ham unutmaslik kerakki, bu moddaning o'simliklardan singishi qiyinroq. Behi ruhiyatga ijobiy ta'sir ko'rsatadi, tetiklashtiradi, kayfiyatni yaxshilaydi. Yetilgan mevalar va urug'lar kosmetikada ishlatiladi. Ulardan yog'li teri uchun niqoblar va losyonlar tayyorlashadi. Behining ham barcha mevalar va sabzavotlar singari nojo'ya ta'siri bo'lishi mumkin, zarari bo'lishi mumkin. Behining zarari pishirilmagan mevaning urug'lari zaharli ekanligida. Shuning uchun pishirilmagan mevani iste'mol qilganda urug'larini olib tashlashingiz kerak. Urug' tarkibidagi amigdalin achchiq bodom hidini beradi. U esa salomatlik uchun xavfli. Meva yuzasidagi tuklar yaxshi tozalanmaganda ovoz paychalari va hiqildoqda qichishish yuz berib, yo'talga olib keladi. Behi juda qamashtiruvchi va mustahkamlovchi xususiyati tufayli ich qotishiga moyil odamning holatini yomonlashtirishi, shuningdek qulunch va yaradan aziyat chekadigan odamlarning ichagida spazmlar paydo qilishi mumkin. Shunday ekan, ana shu jihatlarni doimo yodda tuting. Behining antiseptik xususiyatlari tomoqdagi og'riqni chayish vositasida kamaytirishga yordam beradi. Behi bronxial astma xurujini va bronxitda harsillashni kamaytirgan hollar ham ma'lum. Stomatologiyada behining shilimshiq qaynatmalari milklar yallig'lanishida shifobaxsh applikatsiyalar sifatida ishlatiladi. Tarkibida temir ko'p bo'lgani uchun behi qoni kam odamlarga kamqonlikdan davolanishda qo'shimcha vosita bo'lib yordam berishi mumkin. Behi mevalari qaynatmasi kuchli siydik haydovchi xususiyatga ega. Bu esa shishlarda foyda beradi. Kosmetologiyada behidan terini yumshatish va yallig'lanishlarni ketkazish uchun foydalanishadi. Pazandalikda behidan qanday foydalanishadi? Behini pishirmasdan kam hollarda yeyishadi. Uning nordon va qamashtiruvchi ta'mi hammaga ham yoqavermasligi mumkin. Ammo pishirilmagan mevadan 1-2 bo'lak solinsa, hidi choy ta'mini yaxshilaydi. Xom urug'larni olib tashlash kerak. Qaynaganda urug'lar zararsizlanadi. Odatda mevalardan har xil jemlar, murabbolar, muzqaymoqlar tayyorlashadi, lekin behi faqat shirin taomlar bilangina mazali emas. U go'sht va sabzavotlarga, nordon souslarga o'tkir ta'm beradi. Oshda uni deyarli hammamiz, ko'pchiligimiz yeyishni yaxshi ko'ramiz. Ba'zilarga endi albatta yoqmasligi mumkin. Behini qanday tanlash va saqlash kerak? Behi savdoga kechroq, odatda kuz boshlari va o'rtalarida chiqadi. Mevalari yaxshi saqlanadi. Hamma shartlarga amal qilinsa, bahorgacha ham turishi mumkin. Ammo oy o'tgan sari behidagi vitaminlar kamayib boraveradi.
Yetilib pishgan sap-sariq mevalarning yoqimli hidi o'tkir bo'ladi. Yashil behi yetilmagan bo'ladi, ammo uni issiqda ushlab, sarg'ayishini kutish ham mumkin. Saqlash davomida salgina uringan, tirnalgan, ezilgan bo'lsa ham mevalarni tez ishlatib yuborish kerak. Bunday mevalar baribir uzoq turmaydi. Behi sovutgichda qog'oz xaltada 4 oygacha saqlanishi mumkin. Qog'oz ortiqcha namlikni shimib oladi. Nam mevalar esa tez buziladi. Ana shu jihatlarga albatta e'tibor bering. Agar sizga roliklarimiz manzur kelayotgan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizni yanada qiziqarli ma'lumotlar kutmoqda.